Teğmi. Bak, gidin lan. Sırada, gidin lan. Qachongacha tibbiyot xodimlariga qo'l ko'tarasiz? Sizga yordam beraman deb kelsa-yu, qilayotgan ishingizni qarang. Gap shundaki, poytaxtimizning Mirobod tumanida tibbiyot xodimlari kaltaklandi. Ma'lum qilinishicha, mazkur voqea joriy yilning 16-oktyabr kuni soat taxminan 19:00 larda poytaxtimizning Mirobod tumanidagi ko'p qavatli uylarning tashqarisida sodir bo'lgan. Biz avvalgi dasturlarimizda ushbu voqea bo'yicha jurnalistik surishtiruv o'tkazgan edik. Xabarda aytilishicha, 2000-yilda tug'ilgan yigit spirtli ichimlik iste'mol qilib, ko'p qavatli uy hovlisida shovqin ko'targan va eshiklarni tepib, o'zini o'zi jarohatlagan. Aniqlik kiritilishicha, 22 yosh deb aytilayotgan sudlanuvchi tez yordam xodimining qorin qismiga tepadi va uning jarohat olishiga sabab bo'ladi. Sudlanuvchining kiyimida qon izlarini ko'rgan fuqarolar tuman tez tibbiy yordam bo'limiga qo'ng'iroq qilishgan. Shundan so'ng 22 yosh deb aytilayotgan sudlanuvchi tibbiy yordam ko'rsatmoqchi bo'lgan 3 nafar tez yordam xodimlarini urib kaltaklagan. Ish hujjatlarida aytilishicha, sudlanuvchi tez yordam mashinasining aynan mana shu qismidagi eshigini yulib olib, tashqariga uloqtiradi. Teme. Sudlanuvchi ko'z yoshi bilan qilgan ishidan pushaymonligini bildirdi. Spirtli ichimliklarni ichib, shahar tarafga borib, Mirobod tumaniga yetib keldim. O'zimni yo'qotdim. O'zimga kelganimdan keyin RVD dedim. RVD degilar, xodimlar hammasi videoni ko'rsatib, ayıp iş qilganimni ko'rsatdi. Ancha pushaymon. Shu ishni qilish niyatim yo'q edi. Birinchi marta mana shunaqa men bilan bo'lib qoldi. Sudlanuvchidan kalta kelgan haydovchi esa o'sha kungi holatni quyidagicha eslaydi. Men tez yordam haydovchisiman o'zi. Odatiy vizif bo'ldi. Borsak qo'llari qon buni. Mani boshim og'riyapti, qonim og'riyapti, hamma joyim og'rib ketyapti. Birinchi menga yordam ko'rsatlaring dedi. O'zidan o'zi keyin doktorni qoniga qarab bir tepdi ayol. Endi ayol uchib ketdi endi. Eshikni yulib oldi deyapti. Eshikni olib shunda daraxtga olib borib qo'yaman deganimni orqamdan urib qoldi birinchisini. Teme. Qattiq zarba bo'lgani uchun kalla chaqalib ketib qoldi. Keyin lavon ko'rib qoldi bir. Ayol doktorimizga 02 gizvanlik qilish boshlagan. 7 kishi bo'lib keyin zo'rg'a tiqishdi mashinaga. Man jiddiyman, sizlar jiddiysizlar. Davolanib chiqdim 8 kun. 16'da yattım, 10 gün yani uyda yattım. Torç etken de bunlar davayım yok lakin. Bugün cinayet işleri bu işe Mirobod tuman sudida ushbu holat bo'yicha sud ishi ko'rib chiqildi. Sud hukm qildi. Sudlanuvchi O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 277 moddasi 3 qismiga bandi nazarda turgan jinoyat sodir etganlikda aybdor topilsin. Sudlanuvchiga O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 277 moddasi 3 qismiga bandi bilan Jinoyat kodeksining 57 moddasi qo'llanilib 2 yil muddatga ozodlikdan mahrum qilish jazosi tayinlansin. Spirtli ichimlik iste'mol qilganingiz yetmaganidek tibbiyot xodimlariga tashlanishingizga balo bormidi? Ana endi 22 yoshli yigit umrining eng gullagan 2 yilini panjara ortida o'tkazadi.